flot boshlig'i bilan uchrashsam degan edim. Nima uchun? Agar boshlig'ingiz hamon dengiz orqali mol yuborishdan cho'chiyotgan bo'lsa, ko'nglini xotirjam qilishim mumkin. Buni hojati yo'q. Xo'jayinimiz sizga butkul ishonadi. Ishonchingiz uchun katta rahmat. Kemalaringizni manzilga talofatsiz yetkazamiz. Bu dunyodagi nima? Ko'nglimga taskin bera oladi. Agar yo'nganni ishga olsam, Jangogo bilan Yo'nxvadan bir urinishda qutulishim mumkin. Agar ijozat bersa, u bilan shaxsan uchrashmoqchi edim. Bu istagingizni xo'jayinimga yetkazaman. Siz Yamil xonim bilan raqobatlashayotganingizni bilaman. Xo'jayinimiz g'olib bo'lishingizga yordam berishi mumkin. Agar qaroqchilar jumhaga hujum qilishsa, barcha urinishlarimiz bir kun bo'ladi. Jangogo odamlari oxiri jangchilar. Uning armiyasining yetakchi qo'shinidan bo'lishgan. Shaxsan o'zim eng sara jangchilarni tanlab mashq qilaman. Qanday qilib bo'lsa ham g'alaba qozonaman. Menga ishoning.